Yoshlar bu mamlakat kelajagi va bu shafqatsiz shior emas. Bugun O'zbekiston yoshlar uchun imkoniyat eshiklarini ochgan va shu bilan bir qatorda bugungi kunda eng aktual va barchani qiziqtirayotgan mavzu maktab o'quvchilari 9-chi sinfdan keyin litseyga ketganlari yaxshimi yoki 10-chi, 11-chi sinfni maktabda o'qiganlarimi? Xo'sh, yurtdoshlarimiz qanday fikrda? 9-chi sinf o'quvchilari maktabni bitirib litseyga ketganlari yaxshimi yoki 10-chi, 11-chi sinfni maktabda o'qigan bizlar ham farzandlarimiz bor, lekin litseyda o'qigan ma'qul. Sababi litsey saligina maktabdan ko'ra kuchliroq, bilimli. Litsey? Endi maktabga qaraganda litseyda ko'proq ta'lim oladi. Litseylar baribir maktabdan kuchli bilimni beradi. Litseyda fani chiqlashtirib o'tiladi. Qaysi yo'nalishda o'qiyman desa, ham repetitor bo'ladi, ham o'zim litseyda o'qiyotgan yo'nalish bo'ladi, o'sha bo'yicha. Meni fikrim litseyda o'qigan yaxshiroqda maktabga qaraganda. Menimcha litsey yaxshi, ma'qulroq. Litseyda o'qiganlar yaxshi. Oliy o'quv yurtlariga kirish uchun tayyorlashadi. Hamma o'zini nimasiga qarata yo'nalishga qarab yaxshi ta'lim olishadi. Litseylarga topshirsa yaxshi bo'ladi, o'qisa. Sababi shu yaxshi nima bo'ladi-da endi? Diplom oladi. Diplomni olib ishlayveradi-da. O'qishga topshirsa yaxshi. Yaxshi domla kerak. Domlasa yaxshi bo'lsa, yo maktab yo litsey farqi yo'q. O'qish, bilim olish va kasb o'rganish uchun yaratilgan imkoniyatlarning cheki yo'q. Yoshlarning qanday kasbni egallashlari, qayerda ta'lim olishlari albatta o'zlariga bog'liq. Zero, yetuk, axloqiy va ma'naviyatli yoshlar kelajak poydevori.